Yana bir gap bor. U namoz o'qimaydi, uni tutgan ro'zasi qabul emas. Kim aytibdi uni? Birodar, ro'zani tutavering. Ro'za sababli Alloh qalbingizga bir iymon berib, uni ham 5 mahal namoz o'qiydigan qilib qo'yadi. Qayerdan siz fatvo beradigan bo'ldingiz? Muftiy bo'ldingizmi bugun? Bu 5 mahal namoz o'qimaydi, bu ro'za tutmay qo'yaversin deydi. Birodar, ro'zangizni tutavering. Alloh sizga fazl bersin. Namoz ham o'qing, ro'za ham tuting, qo'ldan kelgancha ibodat va ihson ham qiling. Alloh taoloning o'zi sizni tarbiyalasin. Shuning uchun bugungi kunda ham o'zlarimiz, ham ayollarimiz birovga tanbih yo'q, tanbih. Bugun ro'za tutuvchilar, ro'za tutishni niyat qilganlar, ro'zadorga xizmat qilayotganlarga Alloh taoloning fazli, barakasi, yaxshiligi bo'lsin. Shuning uchun bizlar bugungi kunlarda ro'zadorlikda mustahkam bo'laylik. Qayerdagi noto'g'ri ma'lumotlarga biz bugun bel bog'laymiz. Bugun mana alhamdulillah ko'chalarni yurgan bo'lsak, baliqxonalarning oldida navbat. Aytdik birodar. Birodar, u baliq yegan bilan ro'zani boshlash kerak emas. Alloh taoloning fazli, halol luqma baliq, alhamdulillah, suv ham halol, mevalar ham halol. Aynan ro'zadan oldin baliq yeng degan joyi yo'q.